Hammaga assalomu alaykum. Biz bilan Florida Uz Ovozing kelmaydi. Kanali. Kelmadimi? Yo'q. Ozgina akaga отдельный video. Berib tur, berib tur. To'xtab turing, man Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Florida Uz YouTube kanali va biz bugun состав bilan, buqa состав ramyon yegani keldik. Buldak 3X Spicy yeymiz. 2x, 2x. 2X. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Bugun mana Zmart magaziniga keldik. Reklama. Reklama. Reklamaga. Keyingi safar integratsiya jo'natib yuboringlar. Bugun mana Buldak 2, Buldak. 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 2x Spicy. Otabek bilan va GF состав. Tayyorlanish jarayonlari. Voy voy voy. Mana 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 mana. Oh. Dunyodagi ko'rmading? eng achchiq ramyon. Hammasini qo'shdik. Hamma. Ko'rsatdi. Hammasini qo'shdik. Ularni oldingmi? Aha. Shular olib qo'y. Bermagin, a. Hozir bir Sousini nima qilasanmi, qo'shasanmi? Qo'lingga tegib ketsa yalab olgin. Ha, o'zim yalayman. Ой, дебил. Voy voy voy. Reaksiyalar ko'rasizlar. Ovozida shu. Deyapti-yu. Хуйня. Ikkitani qo'shdi. Ikkitani qo'shdik. Bittasi maniki, bittasi uniki. Ko'rsatgin, ko'rsat. Ozgina сухой bo'lib qolibdi. Oy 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 oy. Ana, professional, professional. Повар imiz. Lekin хуйня ekan. Хуйня ekan. Yana bitta qo'shib yuboring, gaplashamiz. Oxirigacha qo'shdingmi? Ha, mana. Suvlarni Yalab ham oldim. Suv yo'q-ku. Короче, 3x olmoqchi edik, bolalar отговорить qildi. 2x, 3x yalmaysizlar deb. Но, hozir sousini o'zini yeyverdim. Umuman. Ne? Birinchi kurs ketdi. Birinchi kurs жирный bo'lsin. Rustam. Otabek, Olinmayapti-ku. Voy voy voy. Hoppa. Bismillah. Nimani? Bolajonlar. Atam yaxshi videolarda bismillah qiladi. Hali Хуйня. hali yetib olmadi shekilli. Hali yetib kelmagan bo'lishi mumkin, но пока что o'sha nima, но горчить qilyapti, но не до такой степени. Ha, ovozi прям вообще ishlaydi. Да. Yo'q. Voy. Voy, voy, voy. Ey, ey. Ham hozircha yaxshi. Hali yetib kelmadimi? Chidasa bo'ladi. Chidasa. Istanbul nima deysiz? Нормально. Ko'z yozlashyapti. Yozlashyapti. Til ham ketyapti, til. Но, na kuydirib yeyolmaydigan darajaga kelgan. Harfli pechenye berib olinglar. Ha, biz sizlarga qanaqa? Ha, biz katta. Ha, mana, mana, mana. Мощность dan ketyapti. Qara, qara, qara. Suvdan ichib suvdan, suvdan ichib yuboring. Ah, Esimni. Voy, issiq ekan. Yo'q, bular 2 ekan o'zi. Sen ham 2. Ikki, ikki, ikki. Давай, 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 давай. 3x etsa bo'lar ekan, 3x. Emas, брат. Ha. Ja unchalik emas. A few moments later. Ki, ki. Lekin mana bu yerda issiq kelib yondirib yuboryapti. Suvni oldi o'tirib. Lekin уже lovim yonishni boshlayapti. Yana bitta qo'shib yuborasiz. Ha, Yetadimi? ha. Qanaqa o'ppa. Bu sirlimi bu? Suv qani? Bularga Qanaqa Otabek? Suv, suv. Yaqinroq mana. Sarg'ayib ketdi, rozi. Jigar, jigar. Qanaqa? Пока что норм. Но bular обычно сырный aytgan. Сырный da ham achchiq lekin. Но 2x emasda. Voy. Suv qani? Yo'q-ku. Quloqlarda ichi qichib ketyapti. Endi mana til yonish boshlayapti. Yo'q, o'zi. Borsa ko'taring. Ham keldi. Hammasi emas lekin. Вообще. Aytingga tushirib ol. Нормально. Но o'zi endi nakatывать qilyapti. Sara ketdi, jigar. Man yana жирный, жирный, жирный. Bor, hali bor lekin. Yana жирностьdan. Hozirdan ko'ra ertaga zo'r bo'ladi. Kechqurun zo'r bo'ladi. Vulqon. Жирный roq. Извержение vulkana bo'ladi. Buzib qo'ygan, hozir ketamiz. Qani? Qarang, bu сырли bilan mana sousini ta'mi boshqacha bo'ladimi? Ha, bu picha не острый. Ya bu 1x bu. Qo'shib olsak bo'lar ekan, o, добавка ga. Oy oy oy. Betim bori tomir tortishyapti. Bayatlarim de tomir tortishyapti. Sosiskani ta'mi kelmayapti bor. Sosiskani ta'mi kelmayapti. Burun nima ta'mi bormi? Faqat achchiq. Rusiyonda o'zi ikkinchisi achchiqdan boshqa ta'm sezmaysan-da. Так, дальше. Yana жирность dan bo'ladi. Hali bor. Но, Tikan urdi o'rtash. O'zi Haligi. Ne qiladi-yu? Pastalarni. Oy oy oy. Ko'rish kerak bo'lgan. Zo'rlar mana bu. San hali tayyor emas. Mana, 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 лайфхак. Ko'rsatmading-ku. Assalomu alaykum. Vau. Og'ir tushuncha olib keladi. Oy. Turinglar, anavi shilimshiq bo'lib ketdi-yu. Oh. Нормально, дальше. Sen yedingmi? Ha, блядь, не показывает, сука. Ya. Ana реально aytayotgan, man anaqa qilgan. Birinchisi degustatsiya ketdi mana. Ahmorbek. Birinchi martami? To'xtang, Bega san Birinchi marta degustatsiya. gapirganlaring umuman eshitilmayapti, Bega san. San gapirganlaring umuman bormayapti. Degan to'xtang. Qo'lingga ushlab ol. Sen kerak emasmi? Ahrorbek mana birinchi marta achchiq ramyon yebdi. O'zi achchiq yaxshi ko'ruvchi emas ekan. Не любитель острого ekan. Hali endi закаленный Bega, bayan. Manga qara, man sovib qolyapman. Дальше, Ha. дальше, дальше. Olib kir, olib kir, olib kir, olib kir. Achchiq yemaydiganlarga tavsiya etilmaydi. Yo'q, hamma yesin. Yo, aslida lekin achchiq unaqa yeb yurmagan bo'lsa, sog'liqqa ham zarar bu narsa aslida. Давление ni oshirishi kerak bo'lishi kerak. Shunaqamidi? Gastriti bo'lsa, обостряться qilib ketadi. Man meditsinada Yazbagacha o'qiyman. borishi ham mumkin. Mumkin. To'g'rimi? Ki bu video uchunmi yo rostdanmi? Hamla, hamla, hamla. Hamla, hamla, hamla. Öyle. Vohma qilib olmanglar. Не чувствую, не чувствую. Umuman. Hamla, hamla, hamla. Ey, baqirib olmanglar. Man olgin bitta biroz gapim bor. Florida kanali uchun специально biz Toshkentimizni viloyatliklar bosib ketyapti вообще. Kelib mana bitta bizni yaxshi ko'rgan shu Zemartimizga kelib baqir chaqir tashyapti. Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили? What the Дальше, fuck? дальше, дальше ketyapti. Ber, san yur. Soqoliga ancha yopishib qolibdi. Tut. Qarzaga ol, hayron. O'zi Hayron. Toshkentda o'zi birinchi волна sekindigidamiz. Mi? Birinchi волна qo'yib yubordi, как-то anavi bo'lib qoldi, tashlab yubordi. Дальше. Eng oxirida, oxirigacha ko'ringlar, сок ini ichaman. Uh, бля, сок i ham bormi o'zi? Ozgina. Quruq. Ha, qalay ketyapti endi? Нормально mi yo Tugayapti. qiynayaptimi? Katta katta porsiya ol. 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 Qalay ketyapti, Jahongir? Maniki qani o'zi? Ha, maniki hali chiqmadimi? Manimcha Mana, o'zi mana, chiqib bo'lgan, hech kim olmayapti. Nega uni ko'rsatgin? Pastda сок lari bilan. Aha. Oy, oy, oy. Qoshiqda, qoshiqda. Oy, oy, oy. Hoppa. Man lekin o'tgan safar Сок. oxirgi yeganimda esimda, yeganimda unchalik qiynamagan. Oxiridan suvni ham ichganman. Сок ini ko'tarib, ko'tarib, ko'tarib. O'shanda прям жесткий bo'lgan. Ustabay mana qalaqlarni artyaptilar. Tushirib yubormanglar. Ularni olib ketadi hozir. Mana, mana, mana. Endi hozir sosiskalar bilan сок ini bo'ladi. Bosing. Ovoz ham eshitilsin-da. Bosing qoni. Tugadi. Ye ana, hamdu sanolar. Ichib bo'ldik. Ter oqyapti. Просто. Gal endi sen ol. Kelmadi har bir. Sen kerak bo'lmaydimi? Rustambek. Ощущения lar qanaqa? Волна bo'ldi, ну, qo'yib yubordi, уже нормально. Ну, lovlarim yonyapti, правда? Но, O'zi почти tugab qoldi. Ahrorbek. Reaksiya yo'q. Voy, voy. Lovimni ochi yonmayaptimi? Ular peshonalari bechora bolani terlab ketgan. Mana shuni ham. Muzaffarbekniki keldi. Yo'q. Qanaqa, сыр limi? Qaniki? Ha, man achchiq yemayman. Do'xtir berdim. Ha. Otib tasha hayvonlar. Mana meni uryapti. Ko'tar, ko'tar, suvlarni ko'tarib ichgin. Man cho'pda challenge qilaman. Voy voy, kan o'rtog'imiz bizni. Jahongirbek, qanaqa? Nima bo'lyapti? Terdi, zoom qilgin. Terini zoom qilgin. Terini tillar elaman. Peshona Voy terlab voy. Peshona teri bilan mana ishlayapti bu bola. Qani, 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 qani. Oy, oy, oy. Jigarlar, sutni ham beringlar. Sut. Sen olagin, olib qolmay turasan. Давай, suv ko'tarib, oxirini ko'tarib. Oxiri. Давай. Ну, easy, easy. 3x olsam bo'lar ekan. Easy. Yana bitta заказ ko'raylikmi? To'ydimda o'zi. Eng achchig'ida. O'zi to'ydimda. To'ygan. Ya 3x yerdim. Хотя bu halol. Buldak halol. Oldin biz yeganmiz-da, полный haromini yeb yurganmiz. Haromi. Так, Haromi. Давай. Bitta like Дальше. bossandan keyin. Keyin bitta like bosganlar, keyingi paytni ko'rsataman degan. Oxirini yeyishdan oldin Shu video 3000 ta like bo'lsa. Agar mana shuni yeyishimni ko'rgilaring kelsa, Telegram kanalimga kiringlar. Atak bor-ku, Hasan Azizani. 150 ta like bo'lsa, 2xini man yeyman. Hop. Давайте. Va. Вот, Rustambek, давай. Oxirigacha, oxirigacha, oxirigacha. Oxirigacha, mana. Qolmadi уже. Вообще. Nimalar bo'lyapti? Qani, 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 nima bo'lyapti? Sezmadim. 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 Yonyapti, o'zi qo'yib yubordi. Keyin nima bo'ladi bilmadim. Keyin chiqishida endi. Men chiqishida qiyin edi lekin. Output qiyin bo'ladi. Input oson bo'ldi. Уже bitta Bekzodbek. Shuni olib berib yubor. Akalar, 150 ta like bo'lsa, 150 ta like bo'lsa, Olib ber. 2xini yeb ko'raman. А так lekin man achchiq вообще yemayman. Achchiq yemaydigan bola mana уже Like uchun. Like uchun yeb beradi. Kanalni rivoji uchun. Rivoji. Shu video menga 1 millionta like yig'sa, Zimartni sotib olaman. Hammasini bitta qilib yeyman. Ну-ка. Ha? 1 million ketib qolsa. Lizing sotib olaman. Pishgan deyaveradi. Bo'ldi. Ana video. Ha, layklar bossang 3x bo'ladi. To'xtatmadingmi? Bitta gap bor-da. Na. Bormi gap? Bormi gap? Sanda gap borda. Nega? Sanda gap bormi? Yo'qmi? Bitta qarab-da. Mana shu video 500 mingta layk bo'lsa, Nihoyat turdi ya. Otabek Jahongir bilan o'pishadi. Jahongirni ko'rsatadi. Bor yo'g'i 500 mingta layk. Bor yo'q 500 mingta. Ham tugataveramizmi endi? Bo'ldi. 5 minut oldimi? 500 mingta layk kelmaydi endi. Videoni oxirida. Hammaga rahmat ko'rganlaring uchun. Bugun Instagramimizga подписка tashlab qo'yinglar. Toshkentda Instagramda alohida o'rtoqlarimiz эксклюзивный bilan kontent bo'ladi. Toshkentda yurib, qatlarga borib, shunaqa интересный kontentdan reelslar ham qilamiz. Kontent desam. Og'zimga shurug'im to'lib ketdi-da. Hammaga rahmat ko'rganlaring uchun. Sog' bo'lasizlar. Otabek ham oxirida bir ko'rsatib qo'yay. Kadr ortida terlar oqib ketdi уже. Hammaga kattakon rahmat. Agar layk, подписка, от души поддержка qilib tursalaring, buni 3x deymiz. 2x ham нормальный achchiq bo'ladi. Agar yeb ko'rmoqchi bo'lsalaring, mana shu Zemartga kelsalaring bo'ladi. Agar aldab so'ralar, Zimart, короче, reklama uchun karta nomeri описание qo'yib qo'yamiz. Jo'nataverasizlar. Tirikchilik endi. To'g'ri tushunasizmi? Tirikchilik. Но так-то umuman sezganim yo'q. Easy ekan. Arisbar 3x. 5x bo'lsa 5x edi. Eng achchiq. Предложение berib qoldi. Agar video 300 ta layk yig'sa, surströmming topib, shunaqa baliq bo'ladi, konservada вообще противный bo'ladi. O'shani topib, o'shani yeymiz. Ol, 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 ol. Ahrorbek, kadr orti har doim qiziq bo'ladi. Скромный, да?